Mideadan yangi model пылесос ni tekshirib ko'ramiz. Mana shu oynaga yopisha oladimi, yo'q, qaranglar. Bo'ldi. Yopishdi, gap bo'lishi mumkin emas. O'chiramiz. Kattagina o'zini stakani joylashgan. Ikkita циклонный mana bunaqa filtri joylashgan bo'ladi. Har safar ishlaganda changi harakatda ushlab turadi va shuni hisobiga chang bitta joyda to'planib qolmaydi va motoriga chang yig'ilib qolmasligini ta'minlaydi. Mana ko'ring. Harakatda bo'lib turibdi, постоянный aylanib aylanib turibdi. Bu o'sha allergiyasi bor odamlar uchun yaxshi. Chang chiqarib yubormaydi. Mana baquvvat, ko'rishingiz mumkin. Asosiy насадка si katta va bunaqa щётка lari ham bor. Труба si teleskopik, нержавейка, to'liq 2 yil kafolati bilan 99 dollarga olishingiz mumkin. Пылесос sizga yoqdimi? Kommentariyada fikringizni yozib keting.